Hazil hazil. Tek tengi bilen özlere borup topup çırali tuyla bulsun. Doğru mu? Doğru. Bana bu düşünce ayarlı yığılıktı. Şu ayarlarını bizim kuklaki kurtarışımız gereği mi? Ayarlarını bizden özbe ayarlarını kuklaki kurtarış şart demez. Ha? O'zi bilmasanglar ham bilmasanglar bo'ladi. Yer sharida dunyo bo'yicha o'zbekning ayoli birinchi o'rinda turadi. Bo'pti, to'g'ri. Bilasizmi? Bilasizmi? Ular bilmay birroq qo'ygan. Bilmay birroq qo'ygan. Rostdagi ayol biz birinchi o'rinda yerga yozayotgan bo'lsangiz, isbotlab beraman. Hozir mana bilsanglar, innovatsion zamon, hammani qo'lida telefon, internetli ishlab turibdi, to'g'rimi? Mana shu internetda tutkilovdik chiqib keldi. Ha. Statistik ma'lumotlarga qaraganda o'sha Amerikaning ayollari eriga I love you my darling degani bilan bitta farzand dunyoga keltiradi. To'g'ri. Ruslarda ham shunaqa ekan. Eriga ya tebe lyubliu, Fedya der ekan o'sha alkashchi. Lekin uzoq ikkita farzand dunyoga keltiradi. To'xtaladi bu. To'g'ri, figurasi buzilar ekan ular. Bizning o'zbek ayollar eriga ota bobomni to'g'ridan hech qachon men sizni sevaman demagan. Nima degan bilasizmi? Qoching. Es suyilmay o'ling. Narro yoting. Keyin menga charchaganman. Charchaganman deb 6ta, 7ta, 8ta, 10ta farzand dunyoga keltirishadi. Agar bu ayollar eriga men sizni sevaman desa, Lyuboy xonadonda futbol komanda tuzsa bo'ladi. Tuzsa bo'ladi. Now no jahon chempionatiga chiqib ketgan bo'lardik. Xudo ekan. Bizani bolajon o'zbek ayollariga shotda turgan erkaklarni nomidan haqiqiy erkakchasiga qarsak chalib qo'ysak arziydi. Yana bir bora hamma-hammalarga bayram muborak bo'lsin deb qolamiz. Kayfiyatni a'lo qilasiz deb yoqdagi konsertimiz davom etadi. Xudo xolasa Muzaffar Mirzabekovga bitta guldiroz qarsak chalaveringlar. Yo, unaqa emas. Rostakasim qarsak. Muzaffar Mirzabekov. Dizayn jamoasi rahmat. Mirzabekov Muzaffar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Haqiqatda itimizlarga kayfiyatini ko'taradigan zo'r-zo'r gaplarni gapirishadi deb. Ana endi sahnamizga navbatdagi san'atkorni taklif etamiz. Ularning ham qo'shiqlari hammabob va ommabob taronalar qatorida oxiriga yetgan qo'shiqlari juda ham hit bo'ldi, hit qormadi, lekin hit bo'ldi haqiqatda. Ko'pchilikning quloqiga o'tirdi, mazza qilib kuylayapti. O'zi bular birinchi chiqqan paytdan boshlab bularni ashaddiy muxlislari kichkina bolalar edi. Qo'shiqlarni so'zma-so'z yodlab olib, kliplarni mazza qilib tomosha qilishardi. Demak, mana shu sahnamizga barcha aziz mehmonlarimizga o'zlarini eng sara, eng zo'r qo'shiqlar taqdim etish uchun Via Maroqan guruhini taklif etamiz.